Allohu akbar. Allohu akbar. Odam kelib dunyoga qachon ketarin bilmas. Uchib 2 fevral Baroat kechasi ekanligini bilasizmi? Baroat degani poklanish, ozod bo'lish degani. Ya'ni gunohlardan poklanishdir. Chunki bu Ilaha illalloh. Ketganda bilinar insonning qadri, ammo ochilmay Qayerda gunoh qilgan bo'lsangiz ham, haqiqiy tavba qiling, Alloh taolo kechiradi.